Ayrim haydovchilar yo'llarda transport vositasining yon oynalari, ya'ni orqa tomonni ko'rishga mo'ljallangan bokovoy oynalarni nima maqsadda xizmat qilishini bilishmaydi yoki bilsalar ham amal qilishmaydi. Yo'llarda kuzatyapmiz, ba'zi haydovchilar kutilmaganda xavfli vaziyatni yuzaga keltirib, oraliq masofa yaqinligiga qaramasdan chap tasmadan o'ng tasmaga yoki o'ng tasmadan chap tasmaga o'tib olishyapti, boshqa haydovchiga xalaqit berishyapti, boshqa haydovchining yo'lini to'sib, xavfli vaziyatni yuzaga keltirishyapti. Ana shunday vaziyatlardan biri bizda ham sodir bo'ldi. Haydovchini to'xtatib, profilaktik ishlarni amalga oshirish vaqtida haydovchi hali haydovchilik guvohnomasi olmaganligi ham ma'lum bo'ldi. Qolmang, qalay, charchamaysizmi, inspektor Ahmadov? Charcha yaxshimi, charchamay yuribsizmi? Necha yoshsiz? 19. 19 ismingiz kim? Abdulloh. Abdulloh aka, hozir harakatlanib kelyapsiz. Oldingizda transport bo'lsa, chapga burilishni ko'rdingiz? Ko'rdim, ko'rdim. O'ng tomondagi tasmaga o'tishdan oldin, o'ng tomondagi yon oynaga qarash kerak-da oldin. Ko'rish kerak-da. To'g'rimi? Ha, azim shoshotdim. Qaramagan uchun nima bo'ldi? Siqib qo'ydim men sizni. 5 daqiqa kech borsangiz ham, lekin sabr qilib, qoidaga rioya qilib harakatlansangiz yaxshi-ku. Shunaqa shunaqa. Shunaqami? Qayerda o'qigansiz? Haydovchilik guvohnomasiga. Uchtepada. Hokimiyatda anaqa oldim, dasavtda. Dasavtda? Vatan parvar. 19 yoshsiz. Qachon oldingiz haydovchilik guvohnomasini? Yorib o'ting. Qachon oldingiz haydovchilik guvohnomasini? O'qiyapman hozir. Yaqinda keldim. Haydovchilik guvohnomangiz ham yo'q hozir? Yo'q, hozir yo'q, o'qiyapman, tugab qoldim. Mana haydovchilik guvohnomasi yo'qligi ko'chada isbotlandi-da, o'zingiz ko'rsatdingiz. Hali haydovchi bilish kerak bo'lgan malakani bilmaysiz. Yon tomondagi tasmaga o'tishdan oldin qanaqangi vaziyatga e'tibor berish kerak. Yon tasmada orqa tomonda transport vositasi bormi yo'qmi qarash kerak. Ma'muriy yo'nima rasmiylashtirib, avtoulingiz vaqtincha jarima maydonasi olib borib qo'yiladi. Ketdik. Mashinangiz vaqtincha jarima maydonga qo'yiladi. E'tiroz va shikoyatingiz bor? Yo'q.